xiyonatning uchinchi eng asosiy sabablaridan biri bu ayol kishini turmush o'rtog'ini yoki sevimli insonini judayam qattiq yaxshi ko'rishi hammadan ustun qo'yishi hamma hammadan bunaqa paytda ayol o'zini da unutib eriga chuqur sevgi hissini tuyadi bu sevgi ham emas bu xuddiki maniksan degan his tuyg'uga o'xshaydi monopoliyaga o'xshaydi bunaqa paytda ayol o'zi xursand bo'lmasa bo'lsin boshqa insonni bitta ayol o'zi xursand bo'lmasa ham faqat turmush o'rtog'ini ko'nglini ovlash haqida o'ylaydi unga hamma yaxshi ovqatlarni suzib berish haqida o'ylaydi nimaiki bo'lsa turmush o'rtog'iga yoqish haqida o'ylaydi va turmush o'rtog'idan eridan buni aksini oladi erkak ayni turmush o'rtog'ini главный xudo darajasiga qo'ygan ayolni ko'proq yerga urishni boshlaydi hammani oldida yerga uradi agar ayol mana shu yerga urilishlardan o'zini yuqoriga chiqarib erini o'zidan pastga tushirib ollohga ulanmas ekan erkak oxiri xiyonat qilishi mumkin bunday ayollardan bezaydi har doim fikri o'y hayoli bunday ayollarni erida bo'ladi erim qayerda ekan erim nima qilyapti ekan erim boshqa ayol bilan xiyonat qilmayaptimikan ishda işte bo'lsa ham telefon qilaveradi telefon qilaveradida главный inson hayotida erkak bo'lganda ham erkaklar ayolga nisbatan xiyonatga mo'yillik ko'payib ketadi